Yoshlarning har tomonlama bilimli bo'lib voyaga yetishi uchun yurtimizda keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Iste'dodlarni namoyon etishi va ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida turli tanlov va festivallar o'tkazilmoqda. Vatan taraqqiyotiga mening hissam tanlovi ham xuddi shu maqsadga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Muxbirimiz tanlovning Sharof Rashidov tumani bosqichi tafsilotlari haqida so'z yuritadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan tasdiqlangan yo'l xaritasi bo'yicha Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi, Yoshlar ishlari agentligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Xalq ta'limi vazirligi, Madaniyat vazirligi, Badiiy akademiya va yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda ilm-fan, san'at, madaniyat, axborot texnologiyalari, badiiy ijod, arxitektura va dizayn, tadbirkorlik va hunarmandchilik kabi sohalarda faoliyat yuritayotgan 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan tashabbuskor va fidoi talabalar, o'quvchi yoshlar o'rtasida vatan taraqqiyotiga mening hissam tanlovi o'tkazilib kelinmoqda. Sharof Rashidov tumanidagi 8-son bolalar musiqa va san'at maktabida o'tkazilgan tanlovning tuman bosqichida ishtirok etgan iste'dodli yoshlar ham o'zlarining bor iqtidorlarini namoyish etishdi. Bu tanlovni o'tkazishdan maqsad prezidentimiz ma'naviy ma'rifiy tizimda tubdan takomillashtirish bo'yicha qarorda qabul qilindi va o'sha qarorning 13-chi bandida ijrosi, ya'ni mana shu yoshlarimiz ijodkorligini, salohiyatini, bilimini, adabiyotga qiziqishlarini aniqlab, ularni esa rag'batlantirish mana shu chora-tadbir ko'rsatib o'tildi. Albatta, bu chora-tadbirdan oldin bizda 5 tashabbus ham joriy etilgan edi, lekin bizaga qo'shimcha mana shu 50-40 qarori, ya'ni ma'naviyatga chuqurroq yondashildi. Shuning uchun ham bu qarorning ijrosini mana hozirgi mana shu o'tkazilayotgan tanlovlarimizda ko'rishimiz mumkin. Tanlovning tuman bosqichida tasviriy san'at, amaliy san'at, nazm, nasr, publitsistik materiallar, milliy maqom va milliy estrada yo'nalishlarida 360 nafar yoshlar ishtirok etdi. Vatan taraqqiyotiga mening hissam ko'rik tanlovida men badiiy publitsistika yo'nalishida qatnashmoqdaman. Bunda o'zimni ijodim o'sha vatan taraqqiyotiga yoshlarni munosib o'zini xizmatini ko'rsatgan, o'zlarini tanlovlarda, sport musobaqalarida, yoshlarga oid davlat siyosati, turli xil tanlovlarni munosib ishtirok etayotgani olib chiqdim maqolamda. Yuqori natijalarni qo'lga kiritgan iste'dodli yoshlar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi va tanlovning keyingi bosqichiga yo'l olishdi.